Assalomu alaykum azizlar. Bugun biz Murod Rajabovni xotirlaymiz. Ayni damda O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabovning xonadonlariga tashrif buyurdik. Murod Rajabov hayotda qanday inson edi? So'nggi kunlari qanday o'tdi? Shular haqida bugun u kishining umr yo'ldoshlari Nafisa aya bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Nafisa opa, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mana bugun siz bilan uchrashib turganimizda asosiy maqsadi sevimli san'atkorimiz, marhum ustoz san'atkor Murod Rajabovni xotirlab bugun siz bilan uchrashishni niyat qildik. Rozi bo'lganingiz uchun suhbatga avvalo sizga rahmat. Bugungi suhbatimiz mana shu ustoz san'atkorni Murod Rajabovni hech qayerda aytilmagan so'zlar sizni tilingizdan yangraydi bugun. U kishi har doim nimani o'ylaganlar, nima xayolda yurganlar, bularning hammasi siz umr yo'ldosh sifatida hammasini bilgansiz. Ko'ngillaridan nima o'tgan, xayollaridan nima o'tgan, nima qilishni xohlaganlar, nima yoqmagan. Bugun umr yo'ldoshlari sifatida u insonni siz bilan bir samimiy xotirlab o'tamiz. Kelin, suhbatimizni. Ya organilarga, eski organilarga rahmat. Xursand bo'laman, chunki bularni bosib o'tgan yo'llari, qilgan ishlari hammasi shu O'zbekiston uchun, o'zbek xalqi uchun qilgan ishlari. Har bitta ishni qilishdan oldin ko'p o'ylardilar. To'g'ri, noto'g'riligini xulosa chiqarardilar. Keyin men bilan maslahatlashardilar, nima bo'lar ekan deb. Bir xillarga yaxshi, mayli deb yonlariga tushardim. Bir xillarda esa yo'q, uni qilmang derdim. Yetti quloq solardilar, xo'p derdilar, qamasi bilan. Lekin o'zlarini ishlarini, san'atdagi ishlarini birinchi o'ringa qo'yardilar. Endi oilaning ham joyiga qo'yardilar hammasini, lekin ularning ishlari baribir birinchi o'rinda turardi. Ana shu birinchi o'rinda bo'lish uchun, o'ydan xotirjam bo'lishlari uchun men hamma qiyinchilikni, ularning tarbiyasini, uydagi sharoitni, ro'zg'orni qaynana qaynatam, rahmatli ularni ish qilib ko'ngliga qarash, ularni xizmatini qilish, ya'ni o'z davlat ishida ishlash hammasi o'zimni zimmamda olardim. Ularni qilish kerak bo'lgan ishlarini ham o'zim qilishga harakat qilardim, chunki birinchidan vaqtlari kam edi, juda kam edi. Juda ijod ko'p bo'lgan paytlarda. Bir xil paytlarda ularga shu ishni munosib o'zim ko'rmasdim. Masalan, bozorga borish, bozor qilish o'zim qilardim. Chunki ular bilan bozorga borsangiz, albatta taniqli inson gapirishadi, so'rashadi. Ular noqulay bo'ladi ularga. O'shaning uchun shu narsalarni hammasini men o'zimdan bo'ynimga olardim, o'zimni zimmamga olardim deb o'zim setka, ikki setka, uch setka qilib bozor qilib kelardim, bozor qilib kelardim. Bilardilar shularni hammasini, tushunardilar. Yonlarda turishimni, ularni ko'p narsadan nima deydi, nima himoya qilishimni, bekitishimni, ularga imkoniyat yaratib berishlarim hammasini bilardilar. O'shaning uchun ishlarini bemalol qilishlari uchun jahllari chiqsa ham, ozgina o'yda norozi bo'lsalar ham hammasini ichimga yutardim. O'zlari ham hammaga aytardilar. Man narsani, bitta narsasini yaxshi ko'raman. Nima desam ham, qanaqa qilsam ham, qanaqa to'polon qilsam ham gap qaytarmaydi. Jim bo'lib qo'ya qoladi. O'sha bilan yutadi.
deb ko'p odamga gapirardi. Shuning uchun iloji boricha yelkadosh bo'lishga harakat qildim. Yordam berishga harakat qildim. Tushkunlikka tushgan paytlarida ish qilib nima deydi, yordam berdim. Ko'ngillarini oldim. Moddiy tomondan ham bir xil endi ro'zg'orga yetishmovchilik bo'lganda bekitardim. Hamma narsa bor edi. Hamma narsa yetarli. Deb yonlarida sabr bilan shuncha yil sabr qanoat bilan yashab keldi o'zi. Ko'p komandirovkada bo'lardilar. Bir oyda bir hafta uyda bo'lsalar 20 kun komandirovkada bo'lardilar. Kelganlarda so'yinardik bir ikki kun. Bir ikki kundan keyin yana ketib qolardilar. Shuna qilib yana 53 yil yelkadosh bo'lib ular bilan ham fikr, ham so'z bo'lib yashab keldi o'zi. Endi hayotda, turmushda hamma narsa bo'ladi. Jahl chiqqanlar payti bo'lgan, yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lgan. Shular hammasini nima deydi, 52 yil, 53 yil ichida bo'lib o'tdi. O'tgan umrimga, bular bilan bog'lagan umrimga hech ham achinmayman. Hurmatimni joyiga qo'yardilar. Shu paytgacha hech qachon san demaganlar, sizlab gapirardilar. Unga hozir shukrlarda qizlarim ichida aya odam siz bilan urushgan taqdirlarda ham sizlar urushardilar. Man jahlim chiqsa u bu anaqa deb qo'yardim, lekin odam hech qachon sizni san demasdilar. Orqangizdan ham oldingizdan ham sizlab hurmatlab gapirardilar. Hozir eslab o'tiraman shu gaplarni. Hurmatimni joyiga qo'yardilar, ko'nglimga qarardilar. Keyin eng menga hayotimda yaxshi, chiroyli, xotirjam yashashimga sabab bo'lgan narsa hech qachon ma'muni qilmang, mumkin emas, yo'q demasdilar. Xohlagan ishimni qilardim. Xohlagan kiyimimni kiyardim. Xohlagan o'xshab, buni kiyimini kiymay, uni qilmay, bormay degan gap bo'lmasdi. Uyimga boraman, onamni, otamni ko'ramansam, hech qanaqangi to'siq bo'lmasdi. O'zlari olib borib, o'zlari olib kelardilar, boshdi. Keyin o'zimiz boradigan bo'lib qolganmiz. Xullas, mehribon edilar. Tushunardilar meni, men ham ularni tushunardim. Bolalarni yaxshi ko'rardilar. Ayniqsa ikkinchi qizimiz Dildora. Shu qizni ko'proq yaxshi ko'rardilar. Hammasini yaxshi ko'rardi, lekin uni ko'proq yaxshi ko'rardilar. Sababi qaynonamga o'xshaydi, ikkinchi qizim onalariga o'xshaydi. Onalari va buvilarini juda yaxshi ko'rardilar-da Murod Rajabov. Buni ko'p intervyularda ham aytganlar, ayniqsa buvilarini ko'proq yonlarida bo'lishini, hattoki shu cho'milishlarga yubormasliklarini, balkim bu yagona o'g'il farzand bo'lganlari uchunmi? Bitta o'g'il bo'lganlar, opalari endi uzatilib ketgan. Bitta o'g'il bo'lganlar, oilada endi nima deydi, katta kichkinalar, eng kichkina buvi bo'lganlar. Onalari, adalari, yana onalarini opalari ko'topadirdilar. Xola, endi qaynonamni opalari birga turishgan. Hammaligisi e'tibori bularda bo'lgan. Shularning orasida ular erkalanib, suyanib, tayanib ularga o'sganlar-da, chunki uydagi hamma yaxshi narsani birinchisi ularniki bo'lgan. Undan keyin haqiqatan ham o'sha men kattoy edirdim, rahmatli qaynonamni onalari juda ham ular haqida gapirsam juda ko'p. Men ularni qaynona bo'yam demayman. Haqiqiy bo'ladi, kattoy edirdim. Shunaqangi samimiy ko'ylar shunaqangi toza inson edilar-da. Bir umr mehnat bilan o'tganlar, lekin
Onun üstüne cüdeyim akıllı ayol yediler. Mahallede ayol, akıllı ayol bugünler için bütün mahalle Şahın Tağır'da duruşken ne bile oldu? Hmm. Bütün mahalle şu kadar bile masakatlaşırken. Hani toy kuvaman, ne akılış gereği, kudalaki kanaka mamla kılış gereği, kanaka pandası kılış gereği. Hemen toyu da, yakış günü de, yaman günü de mahallede boş bugün ekeller. Cüde akıllı insan yediler. Hmm. Ben düşkenimde yem, hayran kalardım di. Hiç oturmasaydılar. Yani kemperlere okşap, obir, okke, de oturmasaydılar. Özleri, hemen narsan özleri kurardılar. O zelini yaş kurardılar. Kırdılar, yuganal yuvardılar. Tazalar. Ben yumeyim desem, yuvardılar. Keyin menga og'ir ish qildi masjidlar. O'sha paytda ko'rpada ko'p bo'lgan. O'sha ko'rpalarni yozda nimagadir hovliga olib chiqib yoylardi optoga. O'shani menga siz hech ham tegmang bu narsaga deb ali ko'rpalarni olib chiqib o'zlari yoyib, o'sha payt 80 ga borib qolgan edilar. O'zlari qoqib, yana hammasini yig'ib berardilar o'rni. Şu tane bir samimi katta yediler de şimdi nam burada ki cüdeyim bular mı yaş kurardı cüdeyim yaş kurardı ham bu yem cüdeyim burada ki erkeler bile kuyumge karar bile hiç gözlerim bir diyeğe yalnız cünet mesrali etkenizdi çomuştayım var kırda çomuşunca qarab turishgan ekan yoshlarda. Mana shunaqa inson bo'lgan. Shunchalik yaxshi ko'radilar buni. Nima uchun Murod Rajabovning farzandlari san'at yo'lidan borishmadi, bittasi bo'lsa ham? Yoki nevaralar ichida bormi? Chunki bu san'atkorlar oilasi juda ko'pdi. Kimdir o'g'li, kimdir qizi, davomchilar bor albatta, lekin Murod Rajabovda nimagadir yo'q. Endi nima desam bo'ladi, san'at yo'lidan ketishiga balki adamlar o'zlari ham ularni bu yo'ldan ketishiga imkoniyat bermadilarmi yoki yurib o'zlari qo'lidan yetaylamadilarmi, bu sabab bo'ldimi? Ikkinchi sababi endi ikkita qiz, boshi qizlarimiz, qizlarni iloji boricha hayot kasbini egallashga kelajakda ona bo'lishiga, turmush o'rtog'iga mos ayol bo'lishiga, barcha shu ham bir anaqa bo'lgan bo'lishi mumkin, sabab ham bo'lishi mumkin deb o'ylayman-da. Uning ustiga men o'zim ham o'qituvchi bo'lganman, pedagog. Kim biladi ularni ishlarini ko'ribmi? San'atga kirishiga men ham qarshi bo'lganmiz. Uchali nima qilmagan bo'lsam kerak. Yo'l ko'rsatmagan yoki bo'lmasam yetaklamagan bo'lsam kerak deb o'ylayman. Balki shular sabab bo'lgandir. Lekin baribir qonda bor narsa o'tar ekan. Ikkinchi qizim Dildora ham ozgina muzikalniyda o'qidi. Pianinani yaxshi chaladi. Katta qizim hech qanaqa muzikalni maktabda o'qimagan, lekin o'zini suhi bilan shunda pianinoga o'tirib xohlagan muzikani chalib beradi. Notani ham bilmaydi, lekin pastlaxu chaladi. Shunda qondan o'tgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. O'g'lim bilmayman, hech san'atga yaqinlashgani ham yo'q, lekin muzikani eshitadi, yaxshi kompozitorlarni ajratadi, suhi ham bor, uni ham baribir sazlanyasi bor, san'atdagi madaniyati bor. Lekin u ham hech san'at yo'liga yaqinlashgani ham yo'q, ada uni yetaklaganlari ham yo'q. Kichkinaligidan soldat bo'laman deb yurardi, военный bo'laman deb yurardi, shu soha bo'yicha u boshqa yo'l bilan ketib qoldi, boshqa sohaga. O'sha qilib
Katta kızım medisina sahası bu işe gitti. Dildaram benim kasbım bu işe. Pedagog? Pedagog. Bu hukukşunuz. Hmm. Yani sanat bu işe üçülesin gitken yok. Ne var amca? O tabi şu mektepte okup yürgen payıttı. Ada bilen, doda bilen cidde koyup birge yürüdü. Komandirovkalarga olup gittiler. Ana kadar şu sanatga kirgizishga harakat qildilarmi? Lekin baribir chatalniga dokument topshirdi. Ekzamenlarda yaxshi o'ta olmadi, ball yig'a olmadi, kira olmadi institutga. Shu narsa bahona bo'ldi shu bilan. Boshqa sanatga qaytib qanam bosmadi, boshqa yo'l bilan, biznes yo'l bilan, boshqa yo'l bilan ketib qoldim. Nasha qilib? Sanat bo'yicha hozir nevaralar ham, evaralar ham hammasi boshqa yo'ldan ketib qolishdi. Hech mana 53 yil umr ko'rgansiz-da ular bilan. 53 yil kam muddat emas. Rashk degan narsalar unaqa bo'lmaganmi? Masalan, baribir umr yo'ldoshi aktyor bo'lgandan keyin ayol kishini chidashi juda qiyin. Endi rashk bo'ladi, hammada bu rashk bor narsa. Buni hech kim inkor eta olmaysiz. O'zingizni shu yo'lda to'xtata olmaysiz. Tushunasiz-ku o'zingizni. To'xtata olmaysiz o'zingizni bu yo'lda. Endi rashk qilardim. Lekin o'zimni o'zim shu narsaga ko'niktirardim. Kasblari-ku. Uyga kelganlarda boshqachalar-ku, oilam dilla, man dilla. Bu kasb-ku deb o'zimni o'zim ko'niktirardim deb. Shu bilan birga ular ham hech qachon nima deydi? Menga shu narsa rashk bo'lishimga nima qila olmas edilar, yo'q qo'ymas edilar. Осторожно оборадли шу нарсани. Маша 53 yil yashagan bo'lsak, Маша teatrda ishladilar, mana kinoda ishladilar. De, o'sha kino teatrdagi hamma aktyor, aktrisalar bilan meni bog'lab qo'ygan edilar. Bog'lab qo'yishki, hozir endi bilmayman bormi yo'qmi desa, shu teatrdagi ularni kasbdoshlari bilan, ayollari bilan birgalikda bir oyda bir marta gap o'ynardik. Uchrashib turgansiz. Uchrashib turardik. Teatrga borib turardik, uchrashib turardik. Ana shunda hamma aktyorlarni ayollari, ularni ham hammasi aktyor bo'lmagan, menga o'xshab har xil kasbda bo'lishgan. Ana o'shanda biz yig'ilishib erlarimiz qanaqaligini, ularning munosabati bizga qanaqaligini gaplashib, rashk degan narsani sekin chetga surib qo'yardi o'zi. Endi savollar sizga o'xshab ko'p bo'lardi. Rashk qilasizmi? Qanaqa qilib rashk qilmaysiz, ha? deb bo'lardi. Baribir shunga javob topardi. 7 yoshgina qiz, kelinchak ishga keldi. Bizi o'sha katta pedagoglar, tajribali pedagoglar kelgan yosh kadrlarni darrov bag'rimizga olardik. Bizani mani ustozim aytardilarki, ular bag'rlariga mani olganlar, kim kelsa, yosh shogird kelsa darrov bag'ringlarga olinglar, o'rgatinglar, yo'lga solinglar deyishadi. Xuddi shu bizaga qon-qonimizga singib ketgan. Haligi kelgan yosh kelinchak endi o'rgatasiz, metodikani o'rgatasiz, darsda qanaqa tushish kerakligini o'rgatasiz, bolalar bilan muomalani o'rgatasiz. Bizda plan degan narsa bor. Shularning hammasini yangi kelgan kadr darrov o'zlashtirib ololmaydi. Unga yordam berish kerak, unga ko'rsatish kerak, kamchiligini aytish kerak. O'shanda o'sha shunchalik ko'p menga bog'lanib qolgan bu kelin yordam berardim, gaplashardik-da. Hattoki menga meni nima deydilar kelini deb aytishar ekan uni. Meni kelinim deb
görüşürken. Şimdilik bize yakınlar gitmeliydik. Dari studentlayam, kim derdi deyişerken deyin. Özün, şu nemam şagirdim, narkonik yedir, neyse bu, hapa bu mu ismi? Yok, ne, hapa bu mu? Bir de suval vereyim. Ya vereyim suval. Siz Murtikan Rashk mi ismi? Dedim, Rashk mı? Dedim. Kulüp koydu. Dedim, siz şey dedim. Manam Rashk mı? Dedim. Bana karen geldim. Siz hocayınız çiş doktor. Stomatolog da hocayınız. Bana hocayınım aktör. Bana hocayınım oynayarken de aktörlerden sohta oynayırdı. Yani de prosto oyun. Sizi yeriz bu ise, kegen yaş keledim mi, karı keledim mi, ayol keledim mi? Halbuki stomatolojiki işlerini kışlar kere, kollarını uçlaş kere, yakırağa keliş kere. Deb haligi gapga gapirsam bo'ldi, nechta bo'ldi, boshqa bu savolni sizga bermayman. Bittim bu kasb, sadaqat bu kasb. Chunki o'zimiz bilib tekkanmiz, tushunib tekkanmiz, shuning uchun biz hamma narsani to'g'ri qabul qilishimiz kerak. Agar noto'g'ri qabul qiladigan bo'lsak, unda turmush bo'lmaydi. Men sizga ham turmush bo'lmaydi. Chunki kelganda urushasiz, qaysi qizni tushini ko'rdingiz? Qatini qo'lini ushladingiz deb savol bersangiz, o'yingizda urishchanga. O'shaning uchun biz hamma narsani tushunib, to'g'ri talqin qilib, zamonga, davrga, kasbga mos holda qarashimiz kerak. Chunki biz oliy ma'lumotli insonlar biz o'zimiz bolaga hayot to'g'risida, madaniyat to'g'risida, muomala to'g'risida hayotni tushunish to'g'risida o'zimiz dars beramiz deb, o'zimiz noto'g'ri qilsak, bu to'g'ri kelmaydi deb, xolos, men faqat javob berardim amallab. Ularni ijrosidagi qaysi rol sizga yoqardi? Ularni rollarini hammasini men qabul qilardim, bu lekin ko'proq ularga shu o'zlarini xarakterlariga mos rol o'ynaganlarni yaxshi ko'rardim. Hali komediyadan ko'proq, ko'ra ko'proq jiddiy rollarni o'ynashni xohlardim va ularni ham shu narsaga yetardim. Sizga shu narsa to'g'ri keladi, jiddiy rol to'g'ri keladi. Chunki sizni ko'rinishingiz, savlatingiz shu rollarga mos deb ko'proq ularni shunaqa ijobiy rollarni yoqtirardim. Xalqimiz ko'proq ularni faqat komediya rolida ko'rib o'rganib qolgan. Chunki muxlislar ham, tomoshabinlar ham shu insonni ko'rsam, shu insonni rollarini ko'rsam, xursand bo'lib ketaman, kayfiyatim ko'tariladi deb ko'p aytishganda, o'zlarini ko'rsam ham, o'zlar bilan suhbatlashganman deb ko'p chilik yozgan. Hozirgi yoshlar ko'proq ularni oxirgi o'sha oxirgi tushgan komediya filmlari. Komediya filmlarini juda ko'p ko'rishgan. Keyinchalik aytaman, komediya o'ynaydigan bo'lib ketdilar o'sha. Temir xotinni o'ynadilar-ku komediya. Temir xotindan keyin o'zlarini komediyaga urib ketdilar. Hamma komediya rollarini ijro eta boshladilar. Oxirgi rollari ham hammasi komediyada. Hammasi komediya. Bitta shu oxirgi o'ynagan kinolari Kichkina tabibdagi rollar, Kichkina tabibda. O'sha seriyozni rol bo'ldi-da. Qolganlari hammasi shu aytganingizdek komediyani rol orqali hammani og'ziga tushdilar. Shunday. Hamma ko'rgisi keldi. Yanada mashhur bo'lishlariga mana shu rollari sababchi bo'ldi. Keyin Oshga marhamat degan передача ham bularnicha undoq qarasangiz oddiy передачаga o'xshaydi, lekin bu передача ham juda ham hammaga yoqdi-da, ko'rsatuvam. Butun katta yoshlik ko'p kirib shu anaqani eshittirish ko'proq ko'rishdi-da. U ham mashhur qildi bularni.
Hammasini. Murod Rajabovni armonlari nima edi? Endi armonlari men aytamanki kasal bo'ldilar. Ancha uyda o'tirib qoldilar. Doim harakatda bo'lgan inson birdaniga o'tirib qolsa bu jadda qiyin, lekin o'zlarini mana shu madaniyatlari bilan, o'zlarini sabr qanoatlari bilan, tushunchalari bilan mana shu narsani yengib uyda o'tirdilar-da. Chidab hamma narsaga. Chunki 2015-yildan buyon uydalar. Uyda edilar. Bir menga intervyu qilish nasib qilmadi. O'zingiz bilan bir bundan 3 yil oldin kelib gaplashganimizda ular ko'chadaman, taksi qilyapman degandilar. Endi bundan ko'rinib turibdiki, san'at odami uyda o'tira olmagan. Ha, shunaqa. Lekin aytaman, baribir qanaqadir o'zlarida kuch to'plab uyda o'tirdilar. O'shanda ko'ylarni ko'tarib aytardim, sizga nima kerak? Siz hamma narsani ko'rdingiz. Rol o'ynadingiz. Teatrda ishladingiz, kinoda ishladingiz. O'zbekistonga bormagan qishlog'ingiz qolmadi, hamma joyini ko'rdingiz. Chet ellarda syomka qildingiz. Siz hech qanaqa armoningiz yo'qsiz. Siz zo'r yashadingiz. Hamma narsaga ulgurdingiz. Yaxshi odamlarning gaplashdingiz. Yaxshi insonlarni davrasida bo'ldingiz. Do'stlaringiz ko'p. Deb men ularni doim qo'llab-quvvatlab turgansiz. Yo'qsiz dedim. Endi san'at sohasidagi armonlarini aytsam, ko'p ish qilishlari mumkin edi. Chunki bu odamni ichi to'la o'richasiga ideya, g'oya, o'zbekchasiga g'oya ko'p edi-da. G'oya ko'p edi bo'ladi. Haliga do'stlik to'g'risida, vatan to'g'risida, sevgi to'g'risida ko'p ishlar qilishlari mumkin edi. Keyin Muratga ko'proq yaxshi ko'radigan tomonlari bu Shakespeare asarlarini yaxshi ko'radi. Hali Shakespeare nechta asari bo'lsa, hammasi kitobi qo'llarida bo'lardi, doim o'shani o'qirdi. Shakespeare'ni Gamlet degan asarida Gamletni o'ynashni orzu qilardi. Shu Gamletni o'ynasam dirdilar. Lekin shuni o'ynamadi. Shu armon bo'ldi. Shu narsani ko'p gapirdi. Shu Gamletni o'ynashim kerak edi. Lekin o'ynamadim dirdilar. Nimagaki vaqt tez o'tib ketib qoldi. Nima dedi? Vaqt shunaqa bo'ldimi, davr shunaqa bo'ldimi? Gamletni yosh yigitda o'ynash kerak. Yillar o'tgan sari bular o'sha o'zlari kattalashgan sari rejissyorlar Gamletga qo'l urishmadimi yoki qilishmadimi yoki hozir ham yo'q, adashmasam. Hech kim e'tibor bermadimi? Xullas, kalam shu narsalari armon bo'ldi. Lekin o'zlari ham qo'ymoqchi ham bo'ldilar shu spektakli. Mayli o'zim o'ynamasam ham shuni qo'yaman deb ko'p urindilar. Hozirgi milliy teatrda ham harakat qildirishlarni qilishdi, lekin amalga oshmadi-da. Mana shu ozgina san'atda mana shu armonlari ketib qoldi shu. Qilolmadilar. A tak hayotdan armonlari yo'q, hamma narsalari bor. Kimdandir ranjigan paytlari bu behuzurlikdan, bu holatdan qanday chiqib ketardilar? Ularchi odatlari shunaqa edi. Agar kimdandir xafa bo'lsalar, indamay ketardilar. Bo'ldi, indamasdilar. Ortiqcha gap gapirmasdi, shundan indamay ketardilar. Agar shu insondan juda ham qattiq xafa bo'lsalar, bu inson bilan boshqa uchrashmaslikka harakat qilardilar. Gaplashmaslikka harakat qilardilar. Juda qattiq xafa bo'lsalar. A tak men bilaman, hayotda unaqacha
kimdendir ona kahat dolu kafa bu mu geldi? Ben çıkmamdan yaşım nasibette bu geldi. En çok mesela şu rol icra kılmaya koygallardan keyin baribir insan o'zgarib qoladi, tushkunlikka tushadi. Bunday paytlarda siz ularga qanday ko'mak berdiz? İşlari yaxshi bo'lgan paytda muhtojlik sezmasdilar. Chunki o'zlarini ishlardan mamnun bo'lib, xursand bo'lib yurardilar. A tushkunlikka tushgan paytlarida iloji boricha menga xafa bo'lganlarini, siqilayotganlarini ko'rsatmaslikka harakat qilardilar. Ama o'zim sekin u yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib so'rab aytganimda ham gapirmas edilar. Sizga bilishi shart emas deb qo'yardi. Unaqacha dardlarini, o'zlaridagi qiyinchiliklarini mamanam bo'lishni xohlamas edilar. Chunki baribir shu o'zlarini tushkunliklarini, o'zlarini xafa bo'lganlarini menga ham ko'chishini xohlamas edilar. Sizni ayardilar. Ayardilar. Mani ayardilar. Men ularni ayardim. O'sha qilib bir-birimizni shu 53 yil qo'llab bo'lib keldik endi. Mana Murod Rajab so'nggi paytlarda o'sha reklamalarda ko'p chiqadigan bo'ldilar-da, har safar ularni chehralarini ko'rib, tomoshabinni o'rganib qoldi. Lekin ko'pchilikda bu e'tiroz ham paydo qoldi. Lekin shogirdlari intervyu berganlarida so'ra aytdim ustozimga, shu chiqmay qo'ya qoling shu reklamalarda deb aytdim. Deganlarida men tirikchiligim shu deb aytgan ekanlar-da. Bundan keyin tirikchilik nima bo'ldi? Reklamalarda ham o'zi chiqmay qo'yganlaridan keyin. Endi to'g'ri tirikchilik deb reklamaga ham tushdilar. Rad javobini berardilar ko'pincha nima chiqmay tushunmay rasmga, anaqaga, kinoga deb yotvarardilar. Endi men ayol kishiman. Baribir o'zi bor, bola katta bo'lishyapti. Uning o'ziga yarasha kamchiliklari bor. Men qaytarmaydirdim. Uyni berdirdim. Nima qilas qaytarib? Bizga pul kerakdirdim. Oxirgi paytda men shunaqa bo'lib qolgan edim. Mani gapim mana reklamaga tushardilar. Mani gapim bu, o'zlariniki emas. Shu xotinim ro'zg'or uchun. Ha. Qo'qilmasa ro'zg'orlarim qiynalmasin deb gapimga kirib reklamaga ham chiqib ketganlar-da. Kelgan loyiqmi, loyiq emasmi, o'zlarini nimalariga to'g'ri keladimi, rol to'g'ri kelmaydimi? Avrardi oxirgi paytda. Hamma kelgan rejissyor ssenariysini qaytarmas edi. Chunki pul kerak edi. Ro'zg'orni tebratish kerak edi. Yashash kerak edi. Endi siz bilasiz, aktyorlar unaqa boy bo'lmaydi. Uzoq payt даже o'zlari mashinalari ham yo'q edi, avtomobillar. Mashinamiz ham yo'q edi, uzoq vaqtgacha. Shu narsa ham kerak edi, chunki avtobuslarda yurganlarida bularni hamma tanirdi, nima qilay bo'lardi. Chunki mashina ham kerak edi, mashina uchun ham pul kerak edi. Yig'ib teribdi mashina olishga yetmas edi pulimiz. Oxirida arenda degan mashina qoldik, arenda qildilar. Oyma-oyiga yig'ib pulini to'lab mashinani oxiriga o'zlariga qilib mashina qilib mashinali bo'lganlar. Biza pul to'plab yig'ib borib magazindan mashina oladigan darajada naqa pulimiz ko'p bo'lmagan. Shuning uchun hammasini mehnatlari bilan, harakatlari bilan, to'g'ri ish qilishlari bilan, hech qanaqangi hech narsaga xiyonat qilmagan holda yashaganlar. Balki kinoda ham договор tuzardilar, shartnoma.
Şu kaçı summa bolsa şu summa. Endi uyga kelguncha ham o'sha yarim bo'lib ketadi. Chunki komandirovkada ketib qoladi. Ish kerak, to'g'rimi? Bir oy yarim o'sha yerda kiyim olish kerak. Kelguncha ham olgan pullari ham ma'lum miqdori o'sha ketib bo'lardi. Qolgan miqdori yana shu uydagi kamchiliklarga, ro'zg'orga kirib ketardi. Boshqa hech qanaqangi daromadlari bo'lmagan. To'ylarga hayotda bormaganlar. Umuman chiqmaganlar haqiqatan. Hech qachon to'yga bormaganlar. Hali pulsiz qolgan paytlarda ham, ishsiz qolgan paytlarda ham hech qachon to'y degan narsaga bormaganlar. Shu borizga chida, borizga shukr qilib yashab kelganmiz. Ro'zg'orimiz but bo'lsa, yeb ichajamiz bo'lsa, qolgan orzu-havoslar bo'lar degan usulda yashab kelganmiz. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlab. Endi oxirgi paytlarda nima bo'yicha aytasiz, mablag' bo'yicha deysiz. Endi bola katta bo'lishdi, turmushga berdik, hammasi o'zining hayoti, unaqa daromadli emas, hammasi davlat ishida. Shuning o'zini o'zi eplasa bo'ldi. Shu kerak edi bizga. Bu yog'iga taxlab to'plab qo'ygan pullarimiz bo'lmagan. Man pensiyam yaxshi pensiyam. Man ham 45 yil davlatda pedagog bo'lib ishladim, rahbar bo'ldim. Shu pedagoglik faoliyatimni yaxshi olib borganim uchun, yaxshi ishlaganim uchun man ham xalq ma'rif avlochisi degan unvonga sazovor bo'lganman. Ma'rifni anchagina faxriy yorliqlari oliy toifadagi pedagog shular hammasi ham meni oyligimga qo'shilganda endi shuning hisobida men yaxshi pensiya bilan xudoga shukr davlat tomonidan yaxshi pensiyaga obezpechenie bo'lib chiqdim. Bular ham xalqqa xizmat qilganlar uchun xalq artisti degan unvonga ma'lum miqdorda qo'shib berishda xizmat ko'rsatgan artist degan unvonlarga qo'shib berishdi. Ya'ni o'zini bu yerda ishlagan oyliklar hisobida ular ham 2 milliondan oshdi endi. Hammasi mehnat ikkalaringizni mehnatlaringiz evaziga. Evaziga ikkalamizning oyligimiz yig'ilgani, pensiyamizni yaxshigina, ya'ni o'zimizni bemalol eplaydigan darajada chiqqaniga yashadik. Yashadik. Uning ustiga ming marta rahmat deyman davlatimizga. Baribir odamni mehnat qilsangiz, yaxshi ish qilsangiz, davlat baribir sizni mehnatingizni hisobga olib, uni nima deydi, natijasini berar ekan-da. Mana natijasi shuki, juda ham xursand bo'ldim. Qayta-qayta gapiraman shu narsani. Meditsina tekin bo'ldi sizga. Bizani adani nimalari hisobiga, xizmatlari hisobiga hozirgi правительственная больница поликлиника deyiladi yo ikkinchi. Poliklinikasi, больница o'shalarga azoq qilishdi. Biza hattoki shuncha yilgacha biz shu yerga azoq bo'lishimiz mumkin ekanligini bilmaganmiz erkatim. Shuncha yillar o'tib ketgan. Bilmaganmiz shunaqa poliklinikamiz borligini, banitsada yotishimiz mumkinligini bilmaganmiz. Chunki ular ham kasal bo'lmaganlar, men ham kasal bo'lmaganman. Hech o'ylamaganmiz. Ammo oxirgi paytlarda shu pensiya arafasida men azgina mazam bo'lmadi. O'shanda bildik shu biz shu poliklinikaga a'zo ekanmiz. Bepul tibbiy xizmatdan foydalanish. Tabiiy tibbiy mehnatdan xizmatdan biz foydalanishimiz mumkin ekan degan narsani pensiyaga yaqin erkatim bildi o'zi. Ana mayli o kech bilgan bo'lsa ekan baribir minnatdorman, rahmat davlatimizga. Meni ham qarashadi, chiqib banitsiga yotaman mana mazina. Nima davolanib chiqaman.
oxirgi paytda bularni ham qancha ish qilib davolash kerak bo'ldi. Butun shu poliklinika bolnitsa bizga davlat tomonidan yordam berdi. Azgina mazalari bo'lmasa darrov skori chaqiramiz. Kelishadi, birinchi yordam berishadi. Agar bolnitsaga olib ketish kerak bo'lsa, olib borib yordam ko'rsatsangiz, shuna qilib xizmatlarini evaziga bize medisinadan ming rahmat davlatga yaxshi foydalandi o'zi. Uyda bo'lgan paytlar ko'proq kim ko'proq xabar olib turdi shogirdlaridan? Masalan, sanab o'tsangiz. Bu narsa seni menga og'ir. Ko'p xabar olishmadi. Farzandlari yonlarida bo'ldik, hammamiz yonlarida bo'ldik. Kelishdi, kelishmadi, masmat yo'q. Cho'mi. Ko'p xabar oldim. Ko'p keldilar. Yordam ham berdi. Qarindoshlar. O'zlarini bir yaqin bir paytda do'st bo'lgan do'stlari, o'rtoqlari. Xabar olib turishdi. Lekin mayli rahmat, hech noroziligim yo'q. Seni kino agentligi ham bayramlarda. Kinematografiya agentligi. Kinematografiya bayramlarda ish qilib. Nima dedi? Payoklar bilan kelib, bizga qo'llaridan xabar olib ketishdi. Rahmat, hamaligizga. Hech kimdan kinamza ham yo'q. Hech kimdan xafa bo'lganimiz ham yo'q. Faqat endi ozgina o'zlari siqilib qoldilar, uyda qolib. Shu narsa ko'pincha meni qiynadi. Bolalarni ham. Atayin çoğu yakışı oturdular. Künde farzatları yanıda. Karımdaşlar, ortağları, dostları. Gelip gelip yürüştü. Kim? Farzatları iş kılıp. Nevaralarını yakışı gördüler. Evaralarını yakışı gördüler. Şöyle kegen de hırsan bulup. Şöyle kılıp. Oturdu geldi. Rahmet sizge. Men bor uzr so'rayman. Bugungi suhbat uchun rozi bo'lganingiz uchun rahmat.